Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugün 11 yanvar 2025 yil. Hozir sizlarga Pinablok narxlar bilan donishtirib chiqaman. Qozog'iston Bo'stonda Ates'in sexina keldim. Bugün ishlab chiqarishni boshlabdilar. Yuk tushirtirdilar 40 tonna. Shuni chiqarib boshladilar xudo xolasa bugundan boshlab. Quyilgan tayyoram bor. Bemalol zakaz etaverasizlar. Pastda telefon nomerlari, Ates'in nomeri, WhatsApp, Telegram, imosi bor. Qarang, manzilimiz Bo'ston qishlog'i ina. Polvon ko'prida o'tib kelasiz, Bo'stonga kirib. Kirganingizda 10 qo'lingizda konteyner, shu yerda Pinablok bo'lmaydi. Bayna atava ketish, ashaqatav, yuqoratav. Kelaverasizlar manzil, telefonlash kelaverasizlar. Bloklarimiz bor. Qarang, gipsa blokimiz gipsa blokumuzun razmerlari 20'ye 30-60. Lakin bir joyi kurusi yo'q, hozirdan nima kurusi yo'q. Buni hozir ham ekitib, navsasala sat tutdilar, kur beradi devoldi deb. Yana shu yerda yuqorida bida bor, keyin aryanda bor, yana bidan biroz xullas 1000 dan ziyod bor bida hozir. Bir anda tozani chiqarib boshladilar, tozadan. Buni ham ko'rsatib o'taman. Bahasi 14 ming dastlabki. Bahasi 14 ming. Kelishtirib beradilar. Ko'proq ob'yom bo'ladi bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib dastlabki etib beradilar. Kattiligi shu evvelki gipsa blok nechik bo'ladi olsa shunning. Shu bizning ham gipsa blok shu. Bir de Ates'kem shunday. O'zimni sheet bolalar chiqarib o'tdi bolalar. Ina evida tozan chiqib boshladi. Buni qarasini e'tibor bermaysizlar, sababi atrof o'tganimiz qaragan, shuna rangi ina. Ina. Ajoyib. 40 kilolikdan chiqqan. 40 kilo gipsdan 3 tona blok, simenti 3 kilo salınadi. 3 tane çıkandan her kasına 1 kilodan siment düşedi. Xullas narxini ana aytib o'tdim 14 ming dastlabki. Keyin manzillar ham tushuntirib o'tdim. Undan tashqari bog'lansangiz ham bor, telefon urib Ates bilan nomerini qo'yib qo'yibman. Hozir ishlash jarayonini ham ko'rsatib o'taman. Shuni ham bir görüp ötesine. Bugün ob-havomuz yağmur yağdı. Sovuqroq, ertangdan xudo xolasa ob-havomuz qizib ketadi. Asosi aryani o'tib ko'rsatib o'taman. Ham desa qarang, zakaz bersangizlar ina bu 400 kuna kolonna. Buni razmeri 20-30-60. Joyimi shuna qo'yadigan kolonna. Joymuş. Latokam. Latokaz yok. Zakaz berseniz latokam çıkarıp verdiler. Prigarodga 12 ga 30-60 razmer prigarodga deseniz ondan çıkarıp verdiler. Bunun bahası 9 ming so'm. Kolonna latoklagi şu baha oladi 14 ming. Xullas ko'raverasizlar. Ana qurilish etaman deylar. İyi stalovay gelaman deylar. Ina Shavkat boning tandır, tavuğu. Yine bir de nömerleri. Böyle çırtıp koydular. Somsa, tavuk tandır, balık, geleverseler şaşlık. Acayip etip, içan sıkkına geleverseler. Bulan bir ne? Biznes. Ulas gözetip ötemen hazır. Yine. 5 çeyrek su salınladı, 40 kilo gips salınladı. Normal şu. Hem şekilde. Simentimiz. Şimdi devam et öyle.
Bunu üstlerinize tıbayla. Şundan zakaz kılaveresizler. Blok gerek buladımsa koyup bere. Masalım da. Yükümüz bu ayna. Kattılgına gap yok ya. Gösterdim bu vurup gösterdim. Acayip. Anası Edris'te düşünerli oldu. Geleveresiyle Xuda kalasa zakaz böyle Allah. Dostap ketip vererem çıkışlara yani bol tuttuğunu. Espesteki nömerle Edris'te benim. Sağ olun, selamet olun. Keyifli videolarda görüşünce.